Amerika ovozi xolis, tezkor va ishonchli axborot manbai. Texasdan siz uchun yana bir lavhamiz bor. Yaqinda Houston shahrida sharqona bir festival bo'lib o'tdi. Unda o'zbekistonlik ustalar, hunarmandlar o'z asarlarini namoyish qildi. Nasiba Tohir lavhasi bilan tanishing. İpak yo'li festivaliga mezbon Texas. Bu bayramga O'zbekistondan 20 kishi kelgan bo'lsa, shulardan biri rassom Faxriddin Rahmatullayev. Yana o'sha 20 yil oldingi, 30 yil oldingi narsalarni eslayapman. 90-yilimizda mana 20 yil oldingi narsani eslayapman. Chunki o'zimdan kichkina yigitlar ham menga endi miniatyura kirib kelish katta-katta xolisda boshqa ishda yurgan rassomga kichkina ishda ishlash boshlanish qiyinroq bo'lganda. Miniatyuradagi ishlab yurgan yigitlar, yoshi kichkina yigitlardan har bittasidan tillarni qanaqa tayyorlaydi, o'sha tillarni suyultirishi, uni qanaqa qilib kesitmini ham, yo'qsa o'sha cho'tkamini ham, uni yurg'azish yo'llarini, yo'qsa uni ustidan o'sha lakmini ham yopib, yana ustidan tillarni ishlatishlarini, shu o'zimdan yosh yigitlardan so'rayapman, ular baholi qudrat hech bir anaqa qilmasdan o'rgatishgan. Faxriddin Rahmatullayev ijod ahlini xulqi yumshoq, hazilkash, yaratuvchan deya ta'riflaydi. Faoliyati davomida shogirdlar tayyorladi. Shuning uchun men o'ylaymanki, ustoz birinchi bo'lib o'sha shogirdini o'zini xulqi bilan tarbiyalash kerak. Qolaversa, ustozga qarab madaniyatiga o'zini yurishtirishiga qarab shogird o'shandan o'rganadi, keyin hunarni o'rganadi. Ustalar safaridan xursand, shuncha odamni bir joyga to'plab, ko'ngliga qarashning o'zi oson ish emas. 6 davlatdan delegatsiyalarni jamlagan Turkuaz kengashi, Turksoy xalqaro tashkiloti, mahalliy turkiy jamoalar va boshqalar. Toshkentlik yosh usta Mirvoris Po'latov miniatyura dunyosiga tasodifan kirib qolgani yo'q. Otasi, aka-ukalari shu sohada mehnat qiladi. Bizlar ikkita akam, ikkita ukamlar shu ish bilan shug'ullanadi. O'z odamlar ham hozir vispedalar, Germaniyadalar. O'zbekistonda hunarmandlar tashkiloti bor deydi u. Ishimizni taqdim etgan edik, bizni tanlab taklif qilishdi. Rassom ustalar davrasiga qo'shilib dunyo ko'ryapti. Men o'z ishim bilan butun dunyo aylanib chiqayotgan maqsadimiz. Zamon bir hafta oldi, Moskvada edim, Sibirda edim. Ishning murakkab, yengil ekani hajmda emas deydi yosh musavvir. Qog'oz, qalam, uslub hammasini inobatga olish kerak. Mirvoris Po'latov raqobatga ishonadi. Nega desiz, raqobat bo'lib, masalan, bitta odam o'zining ishini zo'r ishlab, zo'r o'sha ishni yo'nalishini zo'r olib, zo'r Sibirda qatnashib, o'zini tanishishga harakat qilsa, ikkinchi raqobat bo'yicha undan ham o'tishga harakat qiladi. Yaxshilik ma'nosida. Rassomning aytishicha, O'zbekistonda bu kasbda ayollar kam emas. Singlimga ham ravo ko'rar edim bu ishni, deydi u. Asosan endi ayollar ko'p uy sharoitida bo'lgani uchun ko'p bo'lishmaydi bu ishda. Lekin bor. Zo'r ish. Hunarchilikning orqasidan hech kim kam bo'lmaydi. Texasdan Nasiba Tohir, Amerika ovozi televideniyasi uchun. Kundalik yangiliklar, xalqaro va mintaqaviy o'zgarishlar, dolzarb masalalar tahlili bilan saytimizda tanishib boring. Dunyo bo'yicha bizni parabolik antenna orqali ham tomosha qilishadi. Ko'rsatuvlarimiz har kuni Aziz Satuch tizimi C-to'lqini 340-chi kanalda. Efir vaqti va boshqa texnik ma'lumotlarni saytimizdan topasiz. Kundalik radio dasturlarimizni ham sun'iy yo'ldosh orqali tinglasangiz bo'ladi. Xotibir sistemasida har kuni kechki 10:00 da. Yamal 201 tizimida joli ravishda, ya'ni kechki 8:00 da. Ko'rsatuvimizni yakunlar ekanmiz, sizga tinchlik, xotirjamlik va sihat-salomatlik tilab qolamiz. Xonadoningizdan shodlik, baraka va xushxabar armasin. Vashingtondagi studiyamizdan men Navbahor Imomova. Yaxshi dam oling.